Assalomu alaykum ko'rsatuvimiz muxlislari. Bahorni intiqlik bilan qarshi olayotgan obod xonadon egalari. Siz xoh ko'p qavatli uyda yashaysizmi yoki hovlisi bor shaxsiy xonadonda yashil olam uyingizga ko'rk, fayz qo'sha olishi shubhasiz. Bugun biz sizlarni uy ichida o'stiriladigan tropik iqlim havosini beruvchi ajabtovur gullar bilan tanishtiramiz. Bo'lmasa boshladik. O'simlik gul sanalsa-da, bir qarashda kichik butasimon daraxtni yodga soladi. Ushbu palma o'zining mustahkam barglari, ajabtovur ko'rinishi bilan e'tiboringizni tortishi shubhasiz. Mana biz hozir ikkita, uchta gullar haqida gaplashamiz. Bugungi ko'rsatuvimizda bulardan bittasi sagali palma haqida gaplashamiz. Buni yaxshi tomonlari sagali palmamizni ko'nkuligi, o'zini ekzotik holatda o'sishlari, hammasi chiroyli holatda bo'lganligi uchun juda ham chiroyli ko'rinadi. Mana buni hozir tushuntirib beraman. Yana qanaqa o'stirishlari bo'ladimi, ko'karishlari bo'ladimi, shu holatlarini. Bulardan oladigan bo'lsa, taxminan buni yoshi 15 yoshlarda. Har bir yiliga o'sgan baylari 1 yilga hisoblanadi. Bu yerda 1 yil, 2 yil, 3 yil bo'lib, mana bo'g'in bo'lib ajrab turibdi. Taxminan 15 yilda bo'lsa kerak. Endi buni yana eng yaxshi tomonlari tuvay deymizmi, shularda juda ham yaxshi o'sib, unaqa ko'chirilmaydi. Bu yoqqa bu yoqqa ko'chirilmaydi. Bitta joyda juda ham yaxshi o'sadi. Bunga jiyuda oziqani ko'p berish kerak emas. Shu juda ham chirigan holatda ozgina berib turiladi. Chunki birdan aynab qolishi ham mumkin. Shuning uchun buni ko'rinishi ekzotik holatda bo'lganligi uchun o'ziga xos bo'lib, balandliklari ham juda baland bo'lib ketmaydi. Ancha yil kerak bo'ladi uning uchun. Men balandlarini ko'rganim 3-4 metrgacha bo'lganlarni ko'rganman. Bu yana qo'yib berilsa, 2-3 ta shox bo'lib ham chiqib ham o'sib chiroyli holatda bo'ladi. Gulimiz mana ayrim joylari sarg'ayishni boshlagan. Bu sarg'ayishining sababi almashadigan payti kelyapti bayini. Shuning uchun sekin-sekin sarg'ayib turib, almashib ketadi. Uchta tomondan sarg'ayib tepaga qarab almashib turiladi. Saqlab qo'yadigan joyimiz yorug' bo'lishi kerak bo'ladi. Yorug', issiq joy bo'lishi kerak bo'ladi. Shunda yaxshi o'sadi. Agar sovuqroq bo'lib qoladigan bo'lsa, turaveradi. Qurib qolmaydi, o'sishdan to'xtaydi, turib turaveradi. Yashil, biroz egilgan shoxlar, qalin novdalar u 1-1,5 metrlik balandlik aynan bog' palmasiga tegishli. Bu o'simlik issiq sevar hisoblanadi. Qish faslida xona harorati 18 daraja iliqlikdan pastga tushmasligi lozim. Siz ajoyib bog' palmasini yorug' ayvonlarga, kiraverish yo'laklariga joylashtirishingiz mumkin. Yozda suvni bemalol quysangiz bo'laveradi. Barglariga suv purkab tursangiz yanada yaxshi. Tuvakda torf, qum, daraxtning chirigan po'stlog'i, chirigan barglar va o'g'itlar bo'lsa, bu o'simlik o'zini yaxshi his etadi. Bog' palmasiga o'rgimchak lichinkalari zarar yetkazishi mumkin. Qolaversa, tuproq nam tortib qolsa, novdalardagi barglarning sarg'ayishi kuzatiladi. Bu o'simlikka ham e'tibor qarating. Adashmaysiz. Mana ikkinchi gulimizga o'tadigan bo'lsa, ikkinchi gulimizning nomi Ficus lirata deb ataladi. Ficuslarning turi juda ham ko'p. Bizning o'zimizda hozir bori 15 xil bo'lsa kerak. Meni o'zimda desam ham bo'ladi. Bu ham juda ham chiroyli holatda o'sadi. O'sishini
sabablarini chiroyliligi baylarini artib qo'ysa yaltirab turadi. O'zidan shu moyga o'xshagan narsa chiqargan deymizmi, yaltirab turadi. Keyin baylari xuddi anjirlarni ham eslatib turadi. Anjir mevamizni ham eslatib turadi. Gullash, urug'lashlarni ko'rmaganmiz, ko'payishlari qalamcha asosida ko'paytirsa bo'ladi. Juda ham joni qattiq. Hali ofis deymizmi, xonalarimizga bemalol qo'yib qo'ysa, qorong'iroq bo'lsa ham bu turaveradi. Qorong'iroq holatlarda ham o'saveradi. Mana ko'rinishlari ko'rinib turibdi mana. Buni hozir qalamcha qilib bulardan shoxlari olingan. Shuning uchun juda ham xuddi daraxtga o'xshab baquvvat bo'lib o'sib turadi. O'g'itlanishiga keladigan bo'lsa, o'zimizning mahalliy o'g'itlardan bemalol beraveriladi, faqat shu chirigan holatda bo'lishi kerak. Hamma gullarga chirigan holatda bo'lishi kerak. Mana endi hamma gullarimizga mahalliy o'g'itni solishiga keladigan bo'lsak, bir xillar hali tayyor emas, endi bilib qilayotgan bo'lishligi mumkin yosh havoskorlar. Ularga meni maslahatim yangi oziqani mahalliy o'g'itni hisoblanmaydi. Chunki ular o'sha yerda qo'y bo'ladimi, mol bo'ladimi, erta tuz beriladi, u yoqda tuz hamma narsani quritadi. Ular yegandan keyin, iste'mol qilgandan keyin o'sha narsadan bo'lgandan keyin u quritib qo'yadi. Shuning uchun u narsalarni ketish uchun bizni kuz oylarida polietilen deymizmi, salafan deymizmi, shularga o'rab, kuz oylarida o'rab qo'yamiz. Ichiga har xil dorilar bor. Ularni achitib, ko'pirtirib, chiritib yuboradigan. Juda ham tez chiritib yuboradigan. Shularni solib qo'yganimiz uchun shulardan solamiz. Endi sizlarga maslahatim, uni vaqtdan yutqizib qo'ymasligi uchun endi tayyorlari bo'ladi do'konlarimizda. Shulardan solib turishingiz to'g'ri keladi. Keyingilarida o'zingizlar qilsanglar ma'qul bo'ladi. Ham o'zingizlarga foydali, ham gullarimizga ham foydali bo'ladi. O'zimiz qilganimizdagi o'g'itimiz juda ham kuchli bo'ladi. Mana hozir biz Isobodda turganimiz uchun bu hamma gullarimiz deymizmi, butalarimiz hammasi juda ham chiroyli holatda o'sgan. Baribir yerga ekilgan bilan hali ko'lb deymizmi, tuvay deymizmi, ularnikini farqi bo'ladi. Shuni farq qilmasligi uchun juda ham yaxshi holatda agar saqlab qolamiz desanglar, o'sha sopol tuvakka ekilib qolgan taqdirida ham quyoshlarda qolib ketishi kerak emas. Tuvayi qizib ketgandan keyin u ildizlarga ozgina to'xtatishga, sarg'aytirishlarga jarohat berib qo'yishi mumkin. Shuning uchun maslahatim shu, salqinroq holatlarda tursa, teng tomoni. O'sha yoz paytida, qish paytlarda bemalol turaversin. Qizib ketmaydi. Polietilen tuvay bo'ladimi, boshqa tuvaylar bo'ladimi? Bo'ladi. Shunaqa xuddi shu holatda saqlasanglar, mana shunaqa katta baylik, yaltiroq baylik bo'lib chiqishlari. Agar katta holatda saqlaymiz desanglar, gulni kattaroq tuvayga ekishga to'g'ri keladi. Bularni. Sagiviy palmamizni kartoshkasi kichkina, kichikroqda ham turaveradi u. Boshqa olmaydi. Faqat olgan oziqasini tepaga beraveradi, pastga bermaydi. Ushbu daraxt ham nafis ko'rinishga ega. Buni biz guli ham, daraxt ham desak bo'ladi. Fikusning bu navi barglarining kattaligi va rangining yam-yashilligi bilan e'tiborimizni tortdi. Eng asosiysi, foydali jihati shundaki, derazalari yopiq turadigan, havo nisbatan kam yangilanadigan xonalarni bu o'simlik kislorodga boyitib beradi. Go'zallikka boy, nafis gulni nafaqat xonadon ichida, balki tashqarida ham o'stirishingiz mumkin. Bu gul qishda gullab to'xtaydi. Uning piyoz boshini ekib ustiga qalin qilib to'fga boy tuproqni tashlab qo'ysangiz kifoya. Issiq va o'ta sovuqni yoqtirmaydi. Amaralisni xonadon tokishlarida ko'paytirib, uylarga yanada chiroy baxsh etishni istaganlar bu gulni do'konlardan topishlari amr mahol. Ajabtovur o'simlikni bog'-bollardan, aynan xonaki gullar ishqibozlardan qo'lga kiritsangiz bo'ladi. Mana ko'rib turganingizdek, bu ajoyib gulimizning nomi amaralis bo'lib, bu piyoz boshli o'simliklar turkumiga kiradi. Amaralis guli barglari uzun-uzun lentasimon bo'lib, gullari oq, pushti, qizil rangda bo'ladi. Bu gulimiz piyozli bo'lgani uchun piyozlarni 2 oy davomida dam oldirib keyin ekamiz. Buni ekish sentyabr-oktyabr oylarida tuvaylarga eksa bo'ladi. Buni qish oylarida gullash uchun xonamizning harorati 20-25 darajada bo'lishi kerak. O'shanda mana qish paytida ham shunaqa chiroyli gulga kiradi. Agar xonamiz sovuq bo'lsa, buni gullashi aprel-may oylariga borib cho'ziladi. Bu gul xonaki gul. Amaralis guli piyozchasi bilan urug'idan ko'paytiriladi. Bu gulimizni chanqatib vaqti bilan suv quyiladi. Agar shunaqa ko'p ochilib turishini xohlasanglar, xonaning harorati 20-25 darajada bo'lishi kerak.
ko'rib turganinglardek, mana bu gulimizni nomi krasula bo'lib, xalq orasida pul chaqiruvchi gul deb ataladi. Bu gulimiz asosan qalamchi yo'li bilan ko'paytiriladi. Issiqni xohlamaydi, quyoshli issiq joylarni xohlamaydi. Mana ko'rib turganinglardek, baylari noan'anaviy bo'lib, poyalari xuddi suv to'ldirilganga o'xshaydi. Ammo lekin shunga o'xshasa-da, bu gulimizni suvni yoqtirmaydi. Bu gulimizni yorug' xonalarga qo'yishni men maslahat beraman. Issiq oftob joylarni xohlamaydi. Shuning uchun yarim salqin, yarim oftob joyiga qo'yishni tavsiya etaman. Bu gulimizni 3-4 yilda bitta gul beradi. Gullari oppoq bo'lib, juda chiroyli ko'rinishga ega. 3-4 yilda bir gullaydi. Hovliga, ko'chalarga eksa bo'ladimi bu gulni? Yo'q, bu gulimizni xonaki gul bo'lib, ko'chalarga ek bo'lmaydi. Xonalarning ichiga, yorug' xonalarga, quyosh kamroq tushadigan xonalarga qo'yiladi. Balandligi qanday bo'ladi? Balandligi 1 metrgacha bo'ladi. Gulimiz hozir 2 yillik. Agar suvni ko'p berilmasa, yorug' joyda o'zi istagan haroratga ega bo'lsa, chiroyli o'sish davom etadi. Lekin tagida namlik ko'payib ketsa, bunda ko'proq chirish hollari kuzatiladi. Qanday o'g'itlanadi? O'g'itlarni mineral o'g'itlar bilan o'g'itlantirib turiladi. O'sgan sari tagidagi tuveklarini ham o'sgan sari kattaroq tuvelarga olishni tavsiya qilaman, chunki ildizi siqilib qolishi mumkin. Anor mevasini yoqtirmaydigan kishilar bo'lmasa kerak. Bu shifobaxsh meva har insonning ko'ngliga yo'l topa olgan. Buni qarangki, anorning kichkinalari ham bo'lar ekan. Uni siz oddiygina tuvakka ekib, tokchada o'stirishingiz mumkin. E'tiborli jihati shundaki, bu anorchilarni iste'mol qilsa bo'ladi. Hatto yaxshi parvarish qilsangiz, u dasturxoningizga ko'rik bo'la oladi. Mana biz hozir anor haqida ozgina gaplashib to'xtalib o'tmoqchimiz. Bu anorimiz dekoratsiya holatida karlik deymizmi, kichkina past holatda o'sadigan anor turkumiga kiradi. Anorlarning juda ham turi ko'p. O'zimizda qora qayin bo'ladimi, tuya tish deymizmi, juda ham turlari ko'p. Bulardan hattoki shunaqalar bor ekanki, iste'mol qilinadigan katta anorlarning ichida urug'i yo'q ekan. Urug'iki yo'qligi sababi yo'q emas-ku, hali puchurug', mayda puchuk urug' bo'lar ekan. Bu anorimizga to'xtaladigan bo'lsa, bu anorimizni ko'p qavatli uylarda bo'ladimi, tuvaylarda bemalol o'stirib, har bitta tupida taxminan 40 ta, 50 tadan mevalari osilib turadi. Buni endi pishgan holatida yeb ko'rmaganmiz-ku, lekin yesa bo'ladi buni. Bemalol iste'mol qilsa bo'ladi. Tushunarli. Bu anor qancha balandlikda o'sishi mumkin? Maksimum. Bu anor agarda eng baland o'sganida 70-80 sm ga o'sadi. 1 metr bo'lmaydi. Mevalari serob bo'ladimi? Mevalarga to'xtaladigan bo'lsa, biz o'zimiz ko'rganimiz, har mashina tutib oladigan bo'lsa, 40 ta, 50 ta mana shunaqa mevalar osilib chiroyli bo'lib turadi. Mana bittasini olsak sariqroq, bittasi qizilroq. Juda ham chiroyli holat bo'ladi. Buni endi uylarimizda agar landshaft holatida qilinadigan landshaftlar bo'ladigan bo'lsa, o'zimizni bu mevamizdek, bularni ham qo'yib qo'ysa, hali subtropik mamlakatlardan kelgan daraxtlardan hech gullardan butalardan qolishmaydi. Tashqariga olib chiqsak bo'ladi. Tashqariga olib chiqsak juda ham yaxshi his qiladi. Faqat to'g'ridan-to'g'ri quyosh tushishi kerak emas bunga. Keyin kuz kelgan paytida yana tuvakka solib uyga olib kirib olinadi. Demak, baribir tuvakka solinadi. Baribir tuvakka solinadi. Qish vaqtida, to'g'rimi? Qish vaqtida. Mana hozir aytyapsiz, salqinroq yerga. Demak, ekilayotganda salqinroq joyga ekilishi kerakmi bu? Shu quyosh to'g'ridan-to'g'ri tushishi kerak emas. Yo'qki, ertalabki quyosh tushsa ham bo'ladi. Ertalabki quyosh tushadi, yana o'tib ketadi. Parvarishi qanday buni? Parvarishi xuddi o'sha mahalliy o'g'itlarimizni sharbat holatida beramiz biz o'zi anorlarga, anjirlarga, hammasiga xuddi shunaqa beriladi. Oziqalar. Buni qanday ko'paytirsa bo'ladi? Buni ko'paytirishlarga kelganda biz ko'paytirishimiz qalamchi holatida ko'paytiryapmiz o'zimiz. Shunaqa holatda ko'paytiryapmiz. Mana bugun sizni yashil olamning ajabtovur vakillari bilan tanishtirdik. Sizning g'ayratingiz esa ichingizga sig'may, darhol ko'chatlar va gullarni, sabzavotlar va mevalarni ekishga kirishib ketasiz. Bu jarayonda bizning ko'rsatuv ko'makdosh bo'ladi sizga. Keling, buni kelgusi dasturlarimizdan boshlasak. Bilasizmi, qulupnoylarni tuvaklarda ham o'stirishayotgan emish. Gollandiya plantatsiyalaridan namuna olib kelgan mutaxassisimiz sizga qulupnoylarni ekologik toza usulda o'stirishni o'rgatsalar, yana bir yosh mutaxassisimiz Naima ko'p qavatli uyda yashovchilarni xushnud qiluvchi ma'lumotlarni ulashadilar.
obod xonadon, toza ekologik mevalar va mahsulotlar tarafdori. Boisi sog'lom oilaning xonadoni hamisha obod bo'ladi. Demak, obod xonadonning kelgusi sonlarini o'tkazib yubormang. Darvoqe, sizga qanday savollar tinchlik bermayapti? Biz bilan bo'lishing. Elektron manzilimizga maktubingizni yo'llang. Albatta, muammoning yechimini topamiz. Omon bo'ling.